Andijonli fuqaroning ko'p qavatli uylarda joylashgan yashash xonadonining yaqinida kechasi qoldirilgan avtomobili ertalab ne ko'z bilan ko'rsinki, o'z joyida yo'q. Chunki mana shunday holatga kelgan edi bu avtomobil texnika qassoblarida birtular Sevaroxon bularni qo'liga tushgan. Va aytib o'tish kerak, avvalgi uy atroflarini qidiradi, keyin tanishlardan, yaqinlardan so'raydi. Qancha qidirmasin, spark topilmaydi. Yuz bergan holat bo'yicha ichki ishlar bo'limiga murojaat qiladi. Tezkor xodimlarning sa'y harakati natijasida avtomobil qo'shni Namangan viloyatidan topiladi. Bir muddat avval Andijonda avtomobil shinalari o'g'irlari haqida ma'lumot bergandik. Bu gal esa butun boshli avtomobilni o'zi o'g'irlandi. Yana yashash xonadonining yaqinidan. Avtomobil qarovsiz qoldirilgani, lekin uning maxsus joyiga GPS moslamasi o'rnatilgandi. Tezkor xodimlar GPSning oxirgi marta qayerda ishlagani ko'rsatilgan manzili bo'yicha qidirib boradilar. Afsuski, avtomobil allaqachon texnika qassoblari tomonidan bo'lak-bo'lak qilib bo'lingandi. Sparkning egasi faqatgina nomer va o'rindiq ko'rpachasidan o'z avtomobilni arang tanib oldi. Kaliti ichida qolgan edi, to'g'risi bundan avvallari ham qolar edi. Men bunchalik e'tibor bermas edim. Yaqin 1 yildan beri shu holat takrorlanar edi, kalitim qolib ketardi, lekin hech kim bunaqa bo'lmagan edi. Shunday bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Bugunga kelib shunaqa turibdi. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida avtomashinani olib qochgan shaxs Namangan viloyati Davlatobod tumanida istiqomat qilishi aniqlandi. Andijonda Namanganga o'g'irlab kelingan Spark asli paymatlovchi bo'lgan shaxs tomonidan amalga oshirilgan. GPS o'rnatilgan ekan u transvositasiga. GPS orqali u transvositasi Namangan viloyatida turganligi aniqlandi. Shu holat bo'yicha Namangan viloyatiga borib, transvositasini topdi. Transvositasini borib topganimizda xonadonda ichida transvositasini eshiklari qismlarga ajratilgan holatda turganligini aniqladi. Aybimni tan olaman. Men kechirishlarimni so'rayman. Bir nafar farzandim bor, uyda yolg'iz boquvchiman. Kimga chin mas'ulman? Shuningdek, xonadon tekshirilganda u joydan yana boshqa avtomobillarning turli xil ehtiyot qismlari ham bor ekanligi aniqlangan. Avtomobilingizni qarovsiz qoldirmang. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha tergov boshqarmasi tomonidan